Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugungi mavzumiz kashtaning zamonaviy tibbiyotda qo'llanilishi haqida. Zamonaviy tibbiyotda kashtan dori vositalari kishi tonusini ko'tarib, burishtiruvchi va qon to'xtatuvchi ta'sir ko'rsatishi aniqlangan. Ulardan kishi harorati ko'tarilganda, nafas a'zolari xastaliklarida, bo'g'im og'riqlarida shifo uchun foydalaniladi. Suvda tayyorlangan ekstrakti bakteriyalarga qarshi ta'sir ko'rsatadi. Soxta kashtan markaziy asab tizimini tinchlantiruvchi ta'sir kuchiga ega, og'riqni qoldiradi, yuqori qon bosimini pasaytiradi. Farmatsevtika sanoatida kashtandan dori vositalari ishlab chiqariladi. Bu dorilar tromboflevit, bavozir kasalliklarini davolashda shifokor ko'rsatmasiga binoan qo'llaniladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.